Maza yo'q. Ukam, jigar, biz jigar mazasi yo'q. Quvg'ishib ketgan, do'ppilashib ketgan. Jallo, biza teko minamiz deyapmiz. Bu sog'liq bilan qanday qilib teko minsa bo'ladi? Minolmasam kerak, uka, teka. Quvg'ni ko'rsatsam hozir. Quvg'ishib ketgan, qara, dukkilab. Nima bo'ldi yana qo'rqqan? Hozir bugun bordim. 120 ming bilan tekshirtirdim. Buyrak ishdan chiqqan dedi. Buyrak, oshqozon, jigar, o't, to'rtovini aytdi. To'rtalasini aytdi. Davolash kerak ekan, лечение olish kerak ekan. Men лечение ga sharoitim yo'q, Sardor. Hamma aytadi, efirdagilar, aka, Toshkentga boring deydi. Meni borayotgan hech kimim yo'q, bitta 70ga kirgan enam bor, u borolmaydi. Teko olmaymizmi bo'lmasa? Moshina minmayman, o'z sog'ligim yo'q, ukam. Men teko olib beraman deb harakat qilib yuribman sizga, jigarim. Joning sog' bo'lsin, ukam, og'rimasang ham seni to'g'ri tushunaman. Musofirda, ukam. Men oddiy Toshkentga borib nonimni yeyolmaganman. Bir oyda qochib ketganman больница da, sharoitim bo'lmagan. Vodiylik akalar bir kun sistema berdi, 2 kun berdi, uchinchi kun shpris berdi, endi so'ravergan odam beti bo'lmadi. Oxiri qochib ketibman. Sen bo'l, ukam, sen aldasan, men sendan umid qilmayman umring uzoq bo'lsin. Ya, joni sog' bo'lsin. Bu qancha ketar ekan, sir bo'lmasa, davolanish? 15 million pulim bor yonimda. U menga yetmay, 15 million yetmaydi. Jigarlar, akani bitta davolanishiga bitta yordam qilaylik qo'ldan kelgancha. Men o'zim ham kartasiga tashlayman qo'limdan kelgancha. Bir kishini yordami bo'lmaydi, hamma qo'ldan kelgancha yordam bersa bo'ladi. Bitta shu брат ga yordam qilamizmi, ha? Bir ikki raund bitta yordam qilaylik, shu davolansin. Agar shuni yaxshi bo'lib ketsa, xudo xohlasa, va'daga vafo, yettinchi sana yo'q, 15-sanam, o'n nechinchi sanaga bitta tiktokcha, tekocha sovg'a qilaman deydi.